Salom do'stlar, sizlar bilan Artijon. Bugun men Minecraftda 100 kun hardcore dunyoyimda Artifactning kattakon haykalini qurdim. Uni qurish uchun 65 mingdan ortiq bloklarni sarfladim. Tayyor bo'lsangiz, qani ketdik. Oxirgi bloklar. Men qurib tugatdim. 4 soat deganda mana. O'xshagan bo'lsa do'stlar, like va obuna bo'lish esdan chiqmasin. Keyingi safar shu kanalimda 50 ta obunachi bo'lib, shu video 1000 ta like yig'sa, mana shu yerdan qishloqni haykalini quraman. Lekin dahshat ko'rinyapti. Xuddi o'zidek. Hammaga xayr. O'xshagan bo'lsa do'stlar, like va obuna bo'lish esdan chiqmasin. Keyingi safar shu kanalimda 50 ta obunachi bo'lib, shu video 1000 ta like yig'sa, mana shu yerdan qishloqni haykalini quraman. Lekin dahshat ko'rinyapti. Xuddi o'zidek. Hammaga xayr.